Mahallada duv-duv gap yoki o'tgan kunlar? Eskisi o'tgan kunlar. O'tgan kunlar. O'tgan kunlar yoki Abdullajon filmi? O'tgan kunlar. O'tgan kunlar yoki Yor yor? O'tgan kunlar. O'tgan kunlar yoki Ikki dil dostoni? Haloyiq, qo'zg'aling, Yusufbek Hoji. O'tgan kunlardagi shunaqa iboralar bor, almasholmayman. Xo'p, o'tgan kunlar yoki Sen yetim emassan? Endi Sen yetim emassan. Sen yetim emassan yoki Toshkent non shahri? Sen yetim emassan. Sen yetim emassan yoki Maftuningman? Xo'p, baribir Sen yetim emassan. Sen yetim emassan yoki Kelinlar qo'zg'oloni? Oh, yo'q, Sen yetim emassan ekan. Sen yetim emassan, javobini bilsam ham aytaman, yoki Osmondagi bolalar? Sen yetim emassan. Sen yetim emassan yoki Suyunchi? Ketdim Suyunchiga qarab. Suyunchi yoki Temir xotin? Suyunchijon. Suyunchi yoki Nasriddin Buxoroda? Nasriddin. Nasriddin Buxoroda yoki Alisher Navoiy? O, albatta Alisher Navoiy. Ulug'bek yulduzi yoki Alisher Navoiy? Ulug'bek yulduzi ekan. Ulug'bek yulduzi yoki Shum bola? Bilasizku javobini. Ha, bilaman. Shumbolada mana o'zbek kinosini ichida bitta kinoni tanlaysan, boshqa birorta kinoni tanlashga haq huquqing yo'q. To'xtang, hali bor savollarimiz. Tanlaysan desangiz, Shumbola deyman. Xo'p, Shumbola yoki Boy ila xizmatchi? Shumbola. Otasiz yetim, gul yetim, onasiz yetim, shum yetim degan joyida onadan ajrab turganni fojiasini ko'rsatib bergan G'ofur boboni yoki o'sha Damir akani filmiga teng keladigan film bilmayman man. Man sekund sekundigacha nima qilamanda, yolg'on gapirib qo'yadigan nimam bor degan o'sha Abdurahim. Demak, g'olibimiz Shumbola filmi. Shumbola, Shumbola, Shumbola. Bu man uchun shunaqa. Tomoshabin albatta o'zini muhabbati bor, boshqasi bor. Hech kimga o'zimni fikrimni nima qilmayman. Ushbu podkastning davomini Telegramdagi bizning TV boti orqali to'liq holatda tomosha qiling.